Assalomu alaykum hammaga. Qalaysizlar qizlar, yaxshimisizlar? Hozir sizlar bilan birinchi ochirda taboni saqlanib qilishni o'rganamiz. Xo'p. Ko'pchilikda oddiy Redmi telefonlar, Samsung shunaqa narsalar bo'lsa, App Store emas, Play Market bo'ladi. O'sha yerga kirasizlar. Taobao deb bosib kirasizlar. Вот shunaqa chiqish kerak hozirgisi. Amanda saqlanib qilingan, sizlar saqlanib qilasizlar. Oddiy Play Marketda 113 megabayt, menimcha hozirda anaqada iPhone'da 265. Hop, men ochganman. Endi open bosamiz. Mana bu zarg'aldon narsani bosasizlar. Mana shunaqa narsa chiqadi. Pastda qoraning ustida zarg'aldon narsa turibdi. Shuni bosasizlar. Bosganingizdan keyin xuddi shunaqa yozuv chiqishi kerak. So'rovon yonidagi zarg'aldon narsani bosasizlar. 86 ustiga bosib O'zbekistonni kodini qidiramiz, ya'ni 998. U pastroda bo'ladi O'zbekistonniki. Xo'sh. 99 ot mana topdim. Bosasizlar o'zingizlar nomerlarni kirgizasizlar. 94lik 424604. Bitta bosib qo'yasizlar. Zarg'aldon bosamiz. Bosganimizdan keyin surib qo'yasizlar shuni oxirigacha. Surdik. Endi kod kelishi kerak. Yozgan telefon raqamingiga 1 minut ichida kelishi kerak. Kod keldi. 48 91. Kodda zarg'aldon bosasizlar. Yana kod bo'ldi. Taboga biz registratsiya bo'ldik уже. Registratsiya bo'lganinglarni qatdan bilsanglar bo'ladi. Registratsiya bo'lganinglarni mana bu pastda hech qanaqa yozuv turmasligi kerak. Ya'ni bu yerda qora turadi-ku, shunaqa turmasligi kerak. Xo'p, Taboni o'zi registratsiya qilib bo'ldik. Eng asosiy joyi bilan biz уже tanishib bo'ldik. Shu joygacha ozgina qiynalasizlar. Endi u yoq oson bo'ladi, xudo xolis.